bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga odam samolyotda sakrab qolishi mumkin. Yolg'on gapirish shu yerda deb ishonishmaganda. Shu narsa yolg'on, qanaqa yolg'on gapirib, mana ro'za oylarida yolg'on gapirib bo'lmaydi menimcha. Aha. Mana shu samolyot aytgan o'sha paytda. Kukuruzning samolyot, kim biladi uni? Kukuruzning. Shu sekin uchaman, chunki u yoqdan biz Qashqadaryodan kelayotganda boshqa samolyot yo'q. Bu yerda juda muhim ishimiz bor edi. Muhim joyga kelishimiz kerak. Boshqa hech qanaqa iloji yo'q, mashina bilan yetib kelmayman. Men uchishim mumkin, faqat qo'nish mumkin emas. O'tda Sergelida shunda chim anaqa shu o'tliroq joydan shunda pastlab o'taman. Tashlab olasanlar. O'tda mikrofon usuli tili bilan Ali Hikmat degan ogamiz bor edi. U Abduhoshim mana Habi hammamiz birin-ketin tashlagan bittasini 100 shilingga bittasini olib ketgan. Bo'lib o'tgan bu narsani yolg'on gapirib bo'lmaydi. Mana jonli hammasi anaqa Habibulloh rahmatli xudolik o'tib ketdi. Qolganlari tirik, hammasini olib endi o'sha paytda video bo'lganda edi, hozir. Hozir endi xullas ustoz kaskadyor bo'lganlar.